Xalpomish media taqdim etadi. 6-7 sentyabr kunlari Xalqlar do'stligi saroyida 19:00 da O'zbekiston Qoraqalpog'iston xalq artisti Mahmud Namozovni yangi konsert dasturi. Konsert mehmonlari Farhod Abdullayev, Xalpoq guruhi hamda Kamina. Agar siz Mahmud Namozovning haqiqiy muxlisi bo'lsangiz, qo'shiqlarni bemalol ijro etsangiz, o'sha kuni siz bilan naosho o'ynaymiz. G'oliblarga esa berk bo'yoqlari hamda surxon chinlaridan ajoyib sovg'alar bor. Barchangizni kutamiz.